assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun har doim o'xshab chiqadigan judayam mazali yumshoqqina mevali pirog tayyorlaymiz kiks ya'ni ekranda ko'rinib turgan pishiriq va taomlarni retseptlari hammasi kanalda bor bemalol ko'rishingiz mumkin demak pirogimizni tayyorlashni boshlaymiz pirogimiz ichiga solinadigan mevani birinchi bo'lib to'g'rab tayyorlab qo'yishimiz kerak konservali shoftol ishlatdim buni o'rniga o'zimiz xohlagan boshqa mevalardan foydalansak bo'ladi mayda kubik shaklida to'g'rab tayyorlab olamiz endi xamirini tayyorlashni boshlaymiz idishimizga 200 yuz xona haroratida yumshatilgan sariyog' 120 yuz shakar podrasi 1 choy qoshiqda vanilin shakari solamiz ko'pirtirishni boshlaymiz mikserda yaxshi ko'pirib oppoq massa bo'lgunigacha ko'pirtirishni davom ettiramiz saryog' o'rniga margarin ishlatishimiz mumkin shakar pudrasi, ya'ni сaхарный pudrani o'rniga oddiy shakar ishlatsak bo'ladi hammasini yaxshilab ko'pirtirib olamiz mana yaxshi ko'pirib chiqdi endi 3 dona tuxumni bitta bittadan solib ko'pirtirishda davom etamiz har bitta tuxum solganimizda o'rtacha 1-1,5 yarim minut davomida atrofida ko'pirtirib olishimiz kerak tuxumni hammasini birdaniga olmaymiz, sariyog' bilan yaxshi birikmasligi mumkin shuning uchun alohida bitta bittadan solib ko'pirtirishimiz kerak masalliqlarimizni hammasi xona haroratida turgan bo'lishi kerak biri iliq biri sovuq yoki issiq bo'lmasin hammasi bir xil temperaturada bo'lishi kerak mana oxirgi tuxumni ham solib yaxshilab ko'pirtirib olamiz endi tayyor massani ustiga 70 ml xona haroratida turgan sut solamiz sut solganimizdan keyin ozgina ko'pirtirsak yetarli bo'ladi juda ham ko'p kub, aralashtirib ko'pirtirish shart emas endi tayyor massani ustiga un bilan qavartmani elakdan o'tkazib solamiz 200-250 g atrofidagi un 1 choy qoshiqda разрыхлитель qavartma ya'ni masalliqlar turiga qarab unni grami o'zgarishi mumkin yaxshilab aralashtirib olamiz o'rtacha quyuq xamir tayyor bo'lishi kerak xuddi shu videodagidek boyagi tayyorlab qo'yilgan mevamizni solamiz yengil aralashtirib olamiz xamirni tayyor qilganimizdan keyin juda ham ko'p aralashtirmasligimiz kerak yengil yengil qumoq bo'lmasdan ketgunigacha qorishtirib olamiz bu arada duxovkani ham qizitib qo'yishimiz kerak tepa pastini baravar yoqib xamirni qolipimizga joylashtirib olamiz qolip hajmini ekranda yozib ko'rsatdim 170 gradusda qizgan duxovkada 50-55 minut davomida pishib tayyor bo'ladi duxovkalar turiga qarab pishish vaqti o'zgarishi mumkin pishib chiqqanidan keyin to'liq sovutishga qo'yib keyin kesib bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin Juda ham mazali yumshoqqina ichlari to'liq pishadi hamma joyi mana kesilgan holatini ko'rsatib o'tdim ichlari hamma joyi yaxshi pishgan meva solganimiz uchun suvlikina quruq bo'lmaydi og'zda qorishib qolmaydigan judayam mazali bir pasda tugab ketadigan piroglardan bo'ladi mana ichlarini ham qanchalik yaxshi pishganini videoda ham ko'rsatib o'tdim bemalol qo'rqmasdan ishonib tayyorlashlaringizni tavsiya qilaman har doim o'xshab chiqadigan retseptlardan bittasi juda ham mazali albatta tayyorlab ko'ring hammaga yoqimli ishtaha shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting instagram va telegramda ham kuzatib borishingiz mumkin shirin dunyo youtube keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling